Kecha yomg'ir yog'di maydalab, esingdami tanishgandik, yomg'irlar bo'lib sabab. Seni ilk bor ko'rganimda kiyimlaring ho'l edi. Bilmadim, negadir kayfiyating yo'q edi. Yoningga borib soyabonimni berdim. Ozgina bo'lsa ham ko'nglingni ola bildim. Hazil huzullar bilan uyingga yetgan edik. Iliq xayrlashib uyimga ketgan edim. Mani sevishga o'rgatding, ayt, netaman? Hammasi yaxshi edi, lekin ketasan. Aqlimga sig'mayapti sani yo'qotganim. Aqlimga sig'mayapti qanday sensiz yashashim. Qanday, ayt? Nahotki unutding? Nahotki oramizdagi aloqalarni uzding? Nimalarga berilding? Kimlar bilan ovunding? Menga ham o'rgat, qanday qilib. Qanday unutding? Qanday unutding? Nega jimsan, ay? Nega jimsan? Nega jimsan, ay? Nega jimsan, ay? Menga ham o'rgat.